Eshik darvozalarni narxini ko'rsat, размер larini ayt, pulini ayt, adresini ayt dedingizlar. Yine eshik darvoza do'konimiz bizani. Narx navolari bilan tanishtirib o'tamiz, xudo xohlasa. Bu yon taraf atoy ham bo'ladi yana. Eshiklarning narx navolari bilan atoy ham tanishtirib o'tadi. Yine штамповка eshik darvozalarimiz yine kvadrati 1 million 200 mingdan, qalin materialdan ishlangan, 1,2lik, profillari 1,7likdan, teylari швеллер, orqasi alifon bo'lgan. Hamma narsasi qalin materialdan. Штамповка eshiklarimiz yine bular ham shu bak 1 million 200 mingdan, qalin materialdan bu. Senta краска urilgan, dayva lak. Laklarni yaxshisidan urilgan yuzine. Hamma narsasi ajoyib bo'lib ishlangan qalin materialdan. Zamoklarimiz original zamoklar qo'yiladi. Yine bu eshiklarimiz yine bu kvadrati 1 milliondan bularni. Bular нержавейка ishlatilmagan bular, zamoklar original zamok. Hamma narsasi qalindan ishlangan, qalin materialdan. Orqasi alifon. Bu eshiklarimiz narxi necha so'm? Bu eshiklarimiz narxi ручной ishlanadi. Qo'lbola eshiklarimiz bular ikkilik лист dan bo'lgan. Лист i buni narxi 2 milliondan kvadrat metri. Нержавейка, sari нержавейка qo'yib, birlik нержавейка ni ham qalingidan qo'yilib ishlangan bu narsalar. Original zamok, aynalari ikki qat bo'lib yaxshi yasaladi bular hamma narsasi. Ya bu eshiklarimiz yana oynali variantda ishlangan, ikki qat oyna qo'yiladi. Каленый oyna bo'ladi. Bir qati, bir qati ham qo'yamizda planlashib turibmiz. Bular kvadrati 1 million 500 mingdan bular kvadrati. Aynasi sinmaydigan oynadan bo'ladimi? Ava, sinmaydi oyna bo'ladi aynasi. Каленый oyna qo'yiladi. Заказ berilib turibdi. Ikki qatli bo'ladi, xudo xohlasa. Skameykalarimiz bor. Har turli заказ ga qarab ishlab beramiz. High-tech uslubida ishlangan skameykalarimiz buni narxi 1 million 500 ming so'mdan. Reykalari laklangan ya. Ajoyib etib ishlangan narsa. Качеля larimiz bor yana. Bu ham high-tech uslubida ishlangan. Orqasi yana yotadi. Reykasi hali qo'yilmagan. Endi reykalarni endi qatiramiz, xudo xohlasa. Ya. Polni yana yotadi. Odamlar dam olsa ham bo'ladi bunda. Skameykalar. Hali 100% tayyor emas. Xudo xohlasa ertangdan tayyorlab boshlanadi. Sotuvga chiqamiz. Bularning ham narxlarini telefon fursatida aytamiz, xudo xohlasa. Bizani manzilimiz San'atchilar ko'chasi. Bu yon taraf Telecenter Taxta bozordan kelaverish. Bu yon taraf Uvulgayini ko'piridan kelaverish. Bu yonda yana MMA заправка, MMA заправка ni to'g'risida. Elyarbek Asadbek xususiy korxona.